Mavzuni davom ettiramiz. Hududlarda yoshlar va xotin-qizlarning bandligini ta'minlash bo'yicha manzilli o'rganish ishlari, uchrashuvlar o'tkazib kelinyapti. Natijada ijtimoiy-iqtisodiy masalalarga o'z vaqtida va amaliy yechim topilmoqda. Muxbirimiz Surxondaryo viloyatida bu borada amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishtiradi. Surxondaryo viloyat 2 sektori tomonidan ham ayollar hamda yoshlar daftariga kiritilgan ayollar va yoshlar bilan ishlash tizimli ravishda yo'lga qo'yilgan. Jumladan viloyat 2 sektori bo'yicha 7489 nafar ayollar daftariga kiritilgan. Shundan ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz ayollar 4098 nafar bo'lib, joriy yilning 1-choragida ulardan 381 nafarning bandligi ta'minlangan. 220 nafar esa kasb-hunarga o'qitilgan. 402 nafarga tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun kredit ajratilishida 71 nafar tomorqa yer uchastkasidan daromad olishda sektor tomonidan amaliy yordam ko'rsatilyapti. 30 mart holatiga ko'ra yoshlar daftariga 13429 nafar yosh ro'yxatga olingan. Shulardan jami bandligi ta'minlangan yoshlar soni viloyat 2 sektori miqyosida 4203 nafarni tashkil etadi. Vohamizning Jarqo'rg'on tumanida ham prokuror sektori tomonidan ishsiz va boquvchisiz xotin-qizlar hamda yoshlar bandligini ta'minlash borasida amaliy ishlar qilinmoqda. Xususan kuni kecha tuman 2 sektori tashabbusi bilan ayollar daftariga ro'yxatga kiritilgan 5 nafar ayolga mini inkubator, yoshlar daftariga ro'yxatga olingan 11 nafar ishsiz yoshlarga imtiyozli kredit asosida 1 tonnagacha og'irlikdagi yuk tashishga mo'ljallangan elektr mototransport vositalari berildi. Anchadan buyon ishsiz yurganligim sababli 2 sektor shtabiga murojaat bilan chiqdim. Meni ayollar daftariga kiritib, kichik inkubator bilan ta'minlab berdi. Mana shu orqali men farzandlarimni boqaman va oilamga nafim tegadi degan umiddaman. Hozirgi kunda 45 nafar yoshlarga tegishli biriktirilgan banklar orqali kredit ajratilishiga erishildi. Bundan tashqari hududimdagi fermer xo'jaliklari yer maydonlaridan 477 nafar yoshlarga birinchi chorakda yer ajratilishi belgilangan bo'lsa, 20-25 sotadan yer ajratib berilishini ta'minlab, hozirgi kunda ular turli xil mahsulotlarni ekishni boshlaganlar. Ta'kidlash joizki, tumandagi 2 sektor tomonidan ayollar daftariga 425 nafar xotin-qizlar ro'yxatga kiritilgan bo'lib, shundan ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz ayollar 287 nafarni tashkil etadi. Joriy yilning 1-choragida 34 nafar ishsiz ayolni ishga joylashtirish, 18 nafar kasb-hunarga o'qitish, 15 nafarga tadbirkorlik qilish uchun kredit ajratilishida amaliy yordam ko'rsatilib, bandligi ta'minlangan. Yoshlar daftariga 1385 nafar yoshlar ro'yxatga olingan. Shulardan ishga joylashtirish orqali 200 nafar, kredit ajratish orqali 307 nafar. Har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyili asosida tadbirkorlarga biriktirish orqali 88 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash rejalashtirilgan bo'lsa, 1300 nafar yoshni kasb-hunarga o'qitish, 30 nafarni ustoz-shogird an'anasi doirasida o'qitish choralari ko'rilmoqda. Jami bandligi ta'minlangan yoshlar soni 2 sektor hududida 585 nafarni tashkil etadi. Yuqorida keltirilgan faktlar shunchaki raqamlar emas, aslida bu raqamlar ortida qanchadan-qancha ehtiyojmand insonlar taqdiri yotibdi. Ko'rsatilayotgan amaliy yordamlar vardida moddiy va ma'naviy ko'makka muhtoj bo'lgan kishilarning hayoti ijobiy tomonga o'zgaradi.